bunaqasini hali ko'rmagandim kvartirani ichida mana qaranglar tapchan qilib qo'yishibdi Tapchamdan chiqiladi bu yerda bo'lsa divanni уgolok qilingan bugungi yangi obyektimiz 172 kvadratli kvartira 172 kvadrat degani pochti 2 sotixga yaqin degan bu joyimizda ya'ni hozir ko'p zastroyhiklarimiz biru yetti sotixga ham uy qurishyapti bu kvartiramiz bo'lsa bir yuz yetmish ikki kvadrat hozir man sizlarga kiravurishdan boshlab video obzorini qilib beraman kiraverishimiz mana mana shunaqa chiroyli uzun yo'li remontlarimizi to'liq neo klassika stilida bitgan bu yoqda kiraurish vхodnoy eshigimiz shundoq kirib kelishimiz bilan chap qo'limizda bu yerda bitta kladovaya komnata shundoq yonida bo'lsa санузел joylashgan va mana bu yo'lagimizni qaranglar juda chiroyli oynali qilingan endi hozir ozgincha ulgurilmadi mana shu yerda o'zini kartinalari bo'lishi kerak bo'lgan kartinalar ilinsa yo'ligimizda ya'ni neo klassika stiliga moslab turib kartinalarimizni ilsak juda chiroyli bo'ladi bu kvartiramiz hozir spalniйlarni oxirida ko'rsataman kirib kelishimiz bilan xonadonimizga bu yerda hol zal studiйniy qilingan bir yoq tarafimizda tapchanli ko'rayotganinglardek divanni zona qilingan va shunda yonimizda bo'lsa stol stul stu zonamiz bu yerda va shunda bu stol stul zonamizni yonida bo'lsa yana bitta kichkina stol stul stu zonamiz qilingan bu yoqda keyin oshxonamizga o'tiladi Oshxonamizni ko'rayotganinglardek mana shunaqa chiroyli панорамный oyna qilingan lekin bu как ochilmaydigan qilingan ну olgan odam o'zgartirib olaman desa buni ham ochiladigan qilib yana ochib ochi bo'ladi o'zi bu yerda hol zal oshxonani ham studiya qilib ochib ochibar kvartiramiz juda keng bo'ladi bu yon tarafdan oshxonamizga o'terishimiz oshxonamizni o'zi ham keng bu yerda ovqat tayyorlab yonida bemalol ovqatlanib o'tirish uchun sharoitlarimiz bor ko'ravotganinlardek keyin bu yerda oshxonamizda hamma mebel texnikalari qo'yilgan ko'rayotganingidek mebellarimiz qo'yilgan bu yon tarafda texnikalarimiz xolodilniklarimiz qo'yilgan va shunda oshxonamizni yonida bo'lsa ko'cha tarafga qaragan balkonimiz joylashgan balkonimizdan ko'rinishi bu kvartiramiz chilonzor tumani pionerskiyda joylashgan yetti qavatli новостройка beshinchi qavatida endi hozir bu bitta spalnamiz bor spalnamizda panoramniy vid o'zinglar bitta ko'rib baholab o'tmasanglar bo'lmaydi qani qai shundoq kirishimiz bilan ko'rayotganinglardek mana bu vidni qaranglar domni burchak tarafida joylashganda bu kvartiramiz mana bunaqa oynali dumaloq oyna qilib juda chiroyli vid berilgan albatta qilingan ishni qilingan mehnatni birdan o'ngacha baholab o'tishni unutmanglar va shu joyda сразу layk bosib qo'yinglar bu videomizga spalnamiz кrоvatlarimiz qo'yilgan shkaflarimizni qo'yilgan ko'rayotganinglardek темный rang tanlangan lekin hamma yoqda bu yerda tarketlarimiz ya'ni bir yoq tarafimiz oppoq bo'lganiga темный rang juda chiroyli mos tushgan bu yerda o'zini pardalari bor pardalari ilib beriladi ko'rayotganinlardek bu bitta katta yotoqxonamiz keyingi xonamiz bolalar uchun mo'ljallangan bitta yotoqxonamiz ko'rvotganinglarde bu yerda ham ranglarni kallaboratsiyasi juda chiroyli chiqqan mebellarimiz qo'yilgan ya'ni krovat dars qilish uchun stoli va shundoq yonida o'zini shkafi bu o'g'il bolalar uchun xonamiz bo'ldi shundoq bu yon tarafimizda bo'lsa qiz bolalar uchun mo'ljallangan yotoqxonamiz va xonadonimizga shundoq kirib kelganimizda chap qo'limizda bo'lsa yana bitta yotoqxonamiz joylashgan shunda bu kvartiramizda umumiy to'rtta yotoqxona va bitta katta holl zal va bitta oshxonamiz bo'ldi Rostan ham boshqacha chiqibdi kvartira rostan ham boshqacha chiqdi, faqat mana bu oynani boru rаzijnoy qo'yish kerak kerakda ovqat tayyorlayotgan paytda shunday no, yopib qo'yib panaramnыy qilib ovqat tayyorlab bo'lgandan keyin ochib qo'ysa вообще keng bo'lib ketardi. bundan ham keng anu, ощущения bundan ham keng bo'lardi-da. Bo'lim, boshlaymizmi kvartira juda noodatiy chiqqan albatta o'zingizlarning fikringlarni yozib qoldiringlar nimani o'zgartirgan bo'lardinglar nimalar o'zgartirishlar kiritgan bo'lardinglar neo klassika deb bitgan dizaynerskiy proyekti misol uchun mana mana shu mebelimizni rangi mana mana shu mebel manamaa bu devorimizni rangiga moslab olingan ya'ni hamma narsa bir biriga bog'liq endi mana bu yo'ligimizda o'zi kartinalar ham ilinishi kerak bo'lgan va mana mana bu panoramni xonamizda pardalari o'zini ilinishi kerak bo'lgan endi xudo xohlasa siz bu yni ko'rgani kelguningizcha hamma kartinalarni ham pardalarini ham ilib tayyor qilib qo'yiladi albatta uh, videoga layk like bosishni unutmanglar juda chiroyli chiqqan kvartiramiz bu sotilyapti biza reklama qilib berdik joyi egalarini video raqamini videoni opisaniyasida yozib qoldiramiz o'tayotgan kuninglar xayrli va barokatli o'tsin sizlar bilan Real Estate Murat.